majburiy obuna bilamizki, bu yaxshi narsa emas. Bu qanaqadir aksioma darajasidagi narsa, buni muhokama qilishimiz shart emas. Sovet davridan qolgan bir narsa bu. Qonuniy jihatdan ham bu qanaqadir talonchilikka o'xshagan narsa. Bu narsaga shak shubha yo'q. Shuning uchun mantiqan, qonunan o'sha majburiy obunani bekor qilish tarafdorlari haq. Qo'shilmasdan ilojimiz yo'q. Lekin majburiy obuna bunchalik gullab yashnab ketishiga sabab bo'lgan omillar bor. Deylik, o'sha umuman sovet davridan qolgan matbuot tizimi unchalik effektiv emas, chunki sovet davrida u pul ishlashga qaratilmagan, propaganda vazifasini bajargan. Hozir endi u propagandani ham eplolmaydi, pul ham keltirmaydi, ortiqcha narsaga aylanib qolgan ko'pchilik gazetalar. Bizga qanchadir muhlat kerak majburiy obunadan qutulish uchun deyish o'rniga aytishadiki, gazeta bu ma'naviyat, gazeta o'qimagan unaqa bo'lib qoladi, kechirasizlar. Ma'naviyat tushunchasi juda bahsli ekanligini qo'yib turaylik. Lekin sizni gazetangizda o'zi ma'naviyat ko'taradigan saviyali narsa bormi degan savol uyg'onadi. O'qisa bo'ladigan bir qanchagina gazeta bilaman. Ular ham juda yoriboradigan dolzarb emas, shunchaki qo'lingizga tushib qolsa, o'qishga arziydigan nimadir topasiz. Mayli, nomlarni tilga olmayman. Shu tomonlari bor. Noxolis argumentlarga murojaat qilish. Ba'zi birovlar asabiylashib, gazeta bu ma'rifat o'chog'i, uni hatto majburlab bo'lsa ham o'qitish kerak kabi fikrlarni kechirasiz. Kechirasiz, uning iloji yo'q. Hech qanaqasiga u mumkin ham emas. Unaqa na axloqqa to'g'ri keladi, na qonunga to'g'ri keladi, na mantiqqa to'g'ri keladi bu argumentlar. Onlayn nashr, qog'ozli nashr qilib bo'lishi nihoyat asossiz narsa. Chunki qog'oz va virtual nima deydi, megabaytlar bu axborot tashish vositasi xolos. Axborotni mohiyatini o'zgartirmaydi ular, janrini o'zgartirib qo'ymaydi. Shuning uchun gazeta va sayt deb bo'linish qilish bu juda ham noto'g'ri narsa. Aytmoqchimanki, gazetalar ham qog'ozga yopishmasdan bemalol elektron variantga o'zini ursa bo'ladi. Chunki butun dunyoda ham ko'ryapmiz, ko'pgina rivojlangan davlatlarning eng mashhur gazetalari onlayn shaklda chiqyapti. Marhamat, obuna bo'ling. Har kuni ertalab choy ichib o'tirganingizda Kindle'ingizga yangi son kelib tushadi. Kindle'da o'qiysiz. Qog'oz isrof bo'lmaydi. Gazeta sotiladi. Axborot bilan ta'minlanadi. Ana bunaqa bo'lgandan keyin gazetalarning bir jiddiy muammosi ham hal bo'ladi. Nimaga onlayn nashrlar yutib ketadi? Tezkorlik uchun. Gazetani chop qilguncha axborot eskirib ketadi.